Avvalambor assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, aziz do'stlar, qo'llab-quvvatlab turgan barcha obunachilarimizga alohida o'z minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz. Aziz do'stlar, bugun biz yangi chiqishlarimizni sizlarga yetkazib qo'ymoqchi edik, ya'ni bugundan e'tiboran har bir haftada yangi uy proyektlari, uy chizimlari ana shularni sizlarga yetkazib boramiz, ya'ni o'zingizni uchastkalaringiz, hovli joyingizga yangi imorat qurilish qilmoqchi bo'lsangiz, albatta biz chiqarib borayotgan videoroliklarni, chizmalarni, proyektlarini ko'rishingiz mumkin. Agar shulardan qaysidir biri sizlarga yoqsa, shu proyekt asosida qurilish qilmoqchi bo'lsangiz, albatta ana shu videodan foydalanishingiz mumkin va qolaversa bundan tashqari o'sha proyektni qolgan davomi, ya'ni razmerlari, material holatlari barchasi aniq ma'lumotlari bor, Telegram orqali olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, o'zingizni uchastka hovli joyingiz, ya'ni qurg'i yeringiz bo'lsa, albatta ana shularni kvadrat metri razmeri bo'lsa, ana shu razmer orqali sizlarga zakaz tayyorlab berishimiz ham mumkin, ya'ni sizga qandaydir razmerda yangi proyektlar kerak bo'ladigan bo'lsa, hovli joy qurmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentariyada yozib qoldirsangiz razmerini, ana shu razmerda qolaversa sizlarga yoqadigan tarzda chizib tayyorlab berishimiz mumkin. Har bir videolarimizni ko'rib borayotgan do'stlarimizga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Yana bir bor, proyektlarimizni bir xil variant, ya'ni bir xil va ikki xil variantda chiqarib boramiz. Deganimki, bitta proyektimizni ikkiga bo'lib qursangiz ham bo'ladi, ya'ni kattaroq razmer bo'ladigan bo'lsa, sizning razmeringiz kichkina bo'lsa, ana shu proyektni yarmini bo'lib turib, xohlagan tarafingizni qursangiz ham ma'qul bo'ladi. Hozirgi videoyimiz aynan kattaroq razmerda ana shuni ikki xil variantda chiqaramiz. Unday bo'lsa, biz videorolikimizni boshladik. Azizlar, savollar bo'lsa kommentariyada kutib qolamiz. Like bosib, podashga qilib turasizlar degan umiddamiz. Qani unda biz boshladik.